Ko'pdan beri niyat qilib qo'ygan edim sizlarga Amerikadagi truck driverlar qayerda dam oladi, qanaqa manzaralarni ko'radi, qanaqa yo'llarda yurishini dron bilan syomka qilib yuqoridan ko'rsatishni. Chiroyli bitta montajcha qilib, akalar. Bu joy trakchilar kelib dam oladigan joy, rest area deyiladi. Truck driverlar o'sha 11 soatini haydab tugatgandan keyin soat 5 da menga o'xshab obedda tugatgandan keyin mana shunaqa joylarga kelib dam olamiz. Akalar qolganini videoni mana bunaqa qilasizlar. Mana shu joydan ko'rasizlar.